Bana bu koyuluk, bostanlık yolu da iki ay buldu mu, üç ay buldu mu, kim yere koyuldu yani? Üç ay buldu değil. Koyulmazdan aldığın kanakaydı, dirijini, hareket. Yaş yaş yigitler mali bu götürü vagen, kaptiği bu götürü vagen, he? Signalini bangılletip verip, bunda karapaz kaçmıyorsan mı? Bana git, rolde oturup, bakarıp, sokup, biri lükten başını çıkarı vagen, biri ayağını manbiyadan çıkarı vagen, 150, 180, 200 poyge basışı bana git, gapge ketiyatken, derçege ketiyatkenler birbirine poyge. Yedi ki, kamera koyulgenden kegen, hammesi takvadar, şunaqa adoblik bo'lib qoldi. Birinchi palasa bo'sh. Prado minayotgani ham gazeta tashayapti deb turdi. Bosib o'tib ketayotgani ham kuniga milliard topayotgani ham menga nima to'lab yuboraman deyapti. O'sha gal bosivur desaz o'zlaridan bo'lsin deb turibdi-da. Birinchi palasa bo'sh. Nima demoqchiman? Shu foto kameradan qo'rqqanchalik xudodan qo'rqaylik. Eng dunyodagi aziz inson bo'lam. Odamlar kelib bizdan duo istaydi. Borgan joyimizda aziz bo'lamiz. Uyni to'rida o'tiramiz. Farzandlarimiz bizday otasi borligidan faxrlanadi. Aka-ukalarimiz faxrlanadi. Bizday eri borligidan xotinlarimiz ko'yini xotirjam bo'lib, dadasi borizga shukr deydi. O'g'il otalarimiz xursand bo'ladi bizlarni o'shanda. Shundan qo'rqqanchalik qo'rqaylik, ko'p qo'rqmaylik. Shundan qo'rqqanchalik qo'rqaylik. Bu ahli ilmlarning gapini ko'pchilik hali falon dedi, tugun dedi. Asl bashara ko'rinadi. Hozirgi gaplarim ishga rujuv qo'ygan ichib yurganlarga yo'qdi deysizmi? Maza qildi deysizmi? G'ijinib o'tiribdi, cho'q ustida o'tirganda. Qaydanimga kerak ekan shoshdi. Yo'lda yurganingizda stressli mashina kelayotganda bunda margat qilib qo'yadi, to'g'rimi? Ana yerda radar bor deydi. Xursand bo'lganmisiz yoki so'kkanmisiz shu margat qilganini? Padaringalari nimaga margat qilding? Men tezligimni tashatvording deb qaytarsiz. Xursand bo'lasiz. Vaqti kelganda o'zingiz ham margat qilib qo'yasiz. Ana yerda radar bor, ehtiyot bo'lgin deb, to'g'rimi? U radarga tushsangiz mayli jarima to'larsiz. Pravozni yozib olar, 15 kun, 20 kundan keyin olasiz. 100 ming, mayli 500 ming jarima to'larsiz, uni ham o'rni to'ladi. Ahli ilmlarni mana bu amru ma'rufi bu margat. Birodar, ana yerda qabr degan radar turibdi. Bu radarga tushsang-ku qutulasan, lekin undan qutulmaysan. Sal gazni tashagin. Qancha umringni qaysi ahvolda o'tkazib yording, bir orqangga qaragin u, qancha umring qoldi, bu yog'ini nima bilan o'tkazmoqsan degan bir margat bu. Endi bundan xursand bo'lish kerakmi? Xafa bo'lish kerakmi? Menimcha xursand bo'lish kerak. Nega? Do'st achitib gapiradi deydi. Farzandlarni yaxshi qilish, o'zimizni yaxshi bo'lishligimizga eng oson yo'l abizmidan. Shunda chiqiladigan yo'l yaxshi odamlarga hamroq bo'lish. Farzandlarimizni yaxshi insonlarga hamroq qilish. Majzub kitobda aytadilar. Yaxshini sol qabotiga o'zingni ey rafiq topdi hurmat terlar ko'rgizdi Qur'on aylanib dedi. Ma'nosi. Teri nima degan narsa? Teri eng arzon narsada. Qurbonlik kunlari ko'chada yotadigan narsa, 10 ming so'm, 5 ming so'mga narsa. Hech kim uni olib darrov ustiga yo'q bo'lmaydi, boshqa qilmaydi, undan ishlab foydalanadi. U maxsus tikiladigan, oyoq kiyimlarga patak bo'ladigan, bolalari tepishiga lanka bo'ladigan narsa bu o'zi teri. Xor narsa. Avvallarda odamlar Qur'onni ustiga teridan o'shlab turib muqova qilinar ekan. Qur'onning ustiga teridan muqova qilinar ekan. Qur'onni qo'liga olib Qur'onga hurmat ko'rsatmoqchi bo'lgan inson oldin o'sha terini o'pib peshonasiga surar ekan. U teriydi-ku, xor narsa edi-ku, nima uchun o'pyapsan siz? Bu Qur'onga yaqin yurganlik uchun Qur'ondagi hurmatga ega bo'ladi deyapti. Boyagi maqsadlar pataklar xizmatini o'tab bo'lgandan keyin tashlanadi ular. Tashlanadi. Tashlangandan keyin xor bo'ladi. Bu ana bu Qur'on ustiga muqova qilingan teri ham xizmatini o'tab yechilgandan keyin u ham xor bo'lib tashlanar ekan. To modomiki Qur'on bilan ekan, bu hurmat topaveradi. Ey do'stim deydi. Sen ham dunyoda kishi taqvodor, ilmlik ahli ilmlarga, taqvodor insonlarga yaqin yursang, xuddi o'sha insonlardek dunyoda qadr topasan degan ekanlar. Shularga yaqin yuraylik. Alkashga yaqin yurgan inson nima bo'ladi? Alkash bo'ladi. Zinokorga yaqin yurgan inson nima bo'ladi? Zinokor bo'ladi. O'g'riga yaqin yurgan inson o'g'ri bo'ladi. Chekkanga yaqin yurgan inson bugun chekmasa ertadan keyin chekadi. Yaxshilarga hamroq bo'laylik. Do'stlarimiz qanday bo'lsinsa, oyog'imizni chalib turadigan do'stlar haqiqiy do'st ekan. Bizni aybimizni aytib turgan do'stlar haqiqiy do'st ekan. Sizni aybingizni yashirib, "Voy, do'stim, u bo'lding, bu bo'lding" dedimi? Bizlarni aybimizni yashirdimi? U bizni dushmanimiz azizlar. U bilan uzoqqa bormaymiz. U bilan borsak ham faqat hayotimiz rasvochilik bilan o'tadi. Uni o'rnini hech qanaqa to'ldirish mumkin emas. O'shaning uchun azizlar, tavba qilaylik. Hayotni halol tomoniga, Xudo rozi bo'ladigan tomonga yuraylik. Zarbul masalida İmom Shobiy aytadi, dunyoda ibrat ko'p. Birov so'q,
برو کسل برو بای برو کم بغل برو عزیز برو خوب استاناف که ده ایچه اخلاق بیاد که بومش بو ایبره پروردگار شنو ارنه ده قوی مگن اینگه شکر دیش که شنو ارنه ده من بو قالش دیگه ممکن اید برو قول تخته یاده کتی یاده برو ناگرالگ عرواسه ده کتی یاده آیاو یک کسیلگن گرمه ایده شنو ارنه ده بو قالش دیگه ممکن اید پروردگار من یوره دیگن خلدین سنگ حمد سانالار بسن برو خور تلمچه شنو ارنه ده بولش ممکن ده ایبرت بود امام شعبی رحمت الله علیه زرگل بسن یتدلد hayvonot tonida shoxi sher, bo'ri, tulki ovga chiqib, ovda bir kiyikni, bir echkini, bir quyonni ovladi deydilar. Ovdan kelgan sher hamrohlariga ovimiz bugun barakotli bo'ldi, barolidan keldi. Qani bu taqsimni bir o'ljani taqsim qilingchi, qani bo'ri siz taqsim qiling desa, bo'ri turib, podshohimiz kiyikni yesinlar, men echkini yeb qo'ya qolay, quyonni tulki yesin degan ekan. Sherni jahli chiqib ketdi, muttaham. Shunda ham birovni haqqidan qo'rqmaysan. Va bu tulki ham biz bilan va barobar yelib, va barobar yugurdi. Qani agar men ko'p, sen ko'proq bu kam yeyish kerak ekan. Qani sandagi adolat, bu tulkini aybi nima o'zi? Nega bunga kam beryapsan deb jahli chiqib, durib etib bu boshiga bir musht tushirgan ekan. Qani tulki siz taqsim qilinchisa tulki turib etgan ekan. Kiyikni podshohimizni o'zlari erta bilangi nonushtaga yesinlar. Echkini abetga yeb qo'ya qoling. Va quyonni bo'ri kerakli bir balo qilasizlar degan ekan. Yaji bu ajoyib taqsimot bo'ldi-yu, bu taqsimotni kimdan o'rgandingiz desa, bo'rini boshiga tushgan mushtdan o'rgandim degan ekan. Imom Shofiy aytadilarki, aqlli inson birovni boshiga tushgan mushtdan, birovni boshiga tushgan ishdan ibrat olib, xatosini tuzatib qo'ygan inson haqiqiy aqllidir, debdilar.